Здравствуйте. Assalomu alaykum muhtaram rus tilini o'rganayotgan azizlar. Bugun biz siz bilan yana bir rus tilidagi holat bo'yicha gaplashamiz. Bu holatni o'rgatish uchun biz rus tilidagi ikkita qo'shimcha haqida sizga ma'lumot berishimiz kerak. Birinchisi sifatga qo'shiladigan qo'shimcha, ikkinchisi fe'llarga qo'shiladigan qo'shimcha. Ma'lumot uchun men ozgina sizga grammatikadan bir lavha aytib o'taman, ya'ni sifat nima, fe'l nima. Fe'l bu ish harakatni bildiradigan so'zlar. Ya'ni ko'pincha oxirida moq qo'shimchasi bo'ladi. Ishlamoq, yurmoq, ketmoq yoki bo'lmasam uxlamoq, chekmoq. Sifatlar esa qanday qanaqa savolga javob beruvchi so'zlar. Ya'ni katta, kichkina, sariq, oq, ana shu kabi so'zlar. Keling ikkalasini ham misolda ko'rsatamiz. Sifatlardan boshlaymiz. Aqlli bola qanday bola? Aqlli bola rus tiliga umni malchik. Umni. Endi aqlli qiz rus tilida umnaya devochka. Demak, ko'rib turibsiz, qiz bola haqida gapirganimizda umnaya, o'g'il bola haqida gapirganimizda umni deyapmiz. Ya'ni uy qo'shimchasi o'g'il balaga nisbatan, aya qo'shimchasi qiz balaga nisbatan ishlatilmoqda. Ko'plikda esa umniye dzeti aqlli bolalar, ya'ni ko'pchilikka nisbatan uyga qo'shimchasini qo'ydik. Bu sifatlarning qo'shimchasi yodda saqlab qoling. Moq so'zi bilan ishlamoq, rabotats. O'sha o'zbek tilidagi ishlamoq qo'shimchasi rus tilida so'zni oxirida kelayotgan t bilan yumshatish belgisi. Chitats o'qimoq. T bilan yumshatish belgisi, demak moq qo'shimchasi. Endi bugun biz siz bilan aytib o'tganimizdek ko'chada qanday gapiriladi? Aytaylik, ketayotgan, chekayotgan, dam olayotgan, ishlayotgan. Ana shu holatlarda qanday aytiladi o'rganamiz. Biz misol tariqasida ikkita so'zni olamiz. Rabotat, ishlamoq hamda kurit, chekmoq. Nimaga biz ikkala so'zni oldik? E'tibor bering. Rabotat so'zida, ishlamoq so'zida moq, ya'ni t bilan yumshatish belgisidan oldin a harfi kelyapti. Chekmoq so'zi oldida esa i harfi kelyapti, t bilan yumshatish belgisidan oldin. Yana bir so'zni olamiz sizga tushunarli bo'lish uchun smatret, qaramoq. E'tibor bering, moqdan oldin, ya'ni t bilan yumshatish belgisidan oldin e harfi kelyapti. Demak, nimaga kerak buni bilish? Chunki o'sha biror narsa qilayotgan yoki biror narsa qilgan degan gaplarni o'rganishda aynan ana shu moqdan oldingi harflarga qarab turib ruslar qo'shimcha qo'shib gapiradi. Ana endi ishlamoq so'zidan ishlayotgan degan so'zni chiqaramiz. Buning uchun moq qo'shimchasini olib tashlaymiz. Rabota so'zi qoldi. Ana shu moq qo'shimchasiga biz yush harflar birikmasini, keling sizga grammatika tilida gapirmayman, ikkita harfni yush qo'yamiz. O'g'il balami? Biz darsimizni boshlayotgan umni so'zdagi uy qo'shimchasini qo'shamiz. Rabotyushi chiqdi. Demak, ishlayotgan degani. Xuddi shunday chitat so'zini o'qimoq so'zda ham xuddi shunday qilamiz. Keling, chitat moqni olib tashlaymiz. Chita qoldi. O'rniga yush qo'yamiz. O'g'il balaga nisbatan uy qo'shimchasini qo'shib qo'yamiz. Chitayushi o'qiyotgan. Endi qizlarga nisbatan yushdan keyin aya, ya'ni sifatni qo'shimchasini qo'yamiz. Rabotyushaya ishlayotgan, chitayushaya o'qiyotgan kelib chiqdi. Endi kurit so'zida chekayotgan. Biz yuqorida aytdik, moqdan oldin a harfi emas, i harfi turibdi. Hozirgi zamonda biror narsa qilayotgan deganda, ayni o'sha moqdan oldin a harfi emas, boshqa harf kelgan so'zlarda moq bilan birgalikda o'sha oldinda turgan harf ham yo'q bo'ladi. Ya'ni yush o'rniga endi yash qo'yiladi. Demak, kurit so'zini olamiz. Moq so'zi bilan birgalikda i harfini olib tashlaymiz. Kur qoldi. Endi yash harflar birikmasini qo'yamiz. Kuryash, o'g'il bola bo'lsa uy, kuryashi, qiz bola bo'lsa aya,
kuryashaya bo'ldi. Chekayotgan degan so'z hosil bo'ldi. Smatret so'zida ham xuddi shunday. Moq so'zidan oldin a yo'q, shuning uchun y harfi kelyapti. Yet so'zini olib tashaymiz. O'rniga yash qo'yamiz. O'g'il balaga uy, qiz balaga aya qo'yamizda smatryashi hamda smatryashaya so'zlar hosil bo'ldi. O'zbek tilida buni qarayotgan deb tarjima qilamiz. Aytayotgan, ya'ni shu ishni qilayotgan odamlar ko'pchilikni tashkil etsa, demak, uyi sifatli ko'plik qo'shimchasi qo'yiladi. Rabotuyushiyi, kuryashiyi, smatryashiyi, chitayushiyi, o'qiyotgan, chekayotgan, qarayotgan hamda ishlayotganlar ko'pchilik hosil bo'ldi. Ko'rdingizmi? Siz ko'pincha maktab programmasida katoriy so'zi bilan yasaladi bu narsa deb eshitgansiz. Ya'ni malchik igrayushi na stadione. Stadionda, ya'ni o'yingohda o'ynayotgan bola deyish uchun katoriy igrayet deyilgandi. Endi siz igrayushi na stadione, ya'ni stadionda o'ynayotgan. Chitayushi v zali, zalda o'qiyotgan. Yoki bo'lmasam kuryashi v koridori, koridorda chekayotgan. Smatryashi na prirodu, tabiatga qarayotgan. Ana katoriy so'zini ishlatish shart emas va ko'chada albatta ruslar ko'pincha ayni mana shu holatda gapirishadi. Endi siz aytaylik ko'cha kuyda izuchayushi malchik degan so'zni eshitib qolsangiz, nima tushunasiz? Ya'ni o'rganayotgan bola yoki abeduyushi chovarek, abed ya'ni tushlik qilayotgan odam deyapti. Yoki ujinuyushi, ujin qilayotgan odam. Yoki bo'lmasam pomyashi. Pomnit so'zi yodda tutmoq, esda saqlab qolgan odam. Pomyashi chovarek, esda saqlab. Xullas, yash yushlar bilan biz katoriy so'zini yo'qotdik va biror narsa qilayotgan deyishni bildik. Endi lug'atga qaraysiz va o'zingiz izlagan so'zni topasiz. Moq oldidan qaysi harf kelyapti qaraysiz. Agar a mi yush qo'yasiz. A emasmi boshqa harfmi qaysi bo'lsa ham yash qo'yasiz va erkak kishiga uy, ayol kishi bo'lsa ay, ko'pchilik bo'lsa uyini qo'yib bemalol o'rganib mashq qila olasiz. Azizlar, ko'rdingizmi? Oz-oz o'rganib dono bo'lur deyishadi. Har bitta tilda o'rganishda kuniga bitta narsa o'rgansiz ham yig'ilib qoladi bilgan narsangiz. Natijada sizda tushuncha ko'payib boradi. Ko'pchilik aytadi, so'z yodlayman, 3000 ta so'z yodlayman, shuncha gapiralmayman. Chunki tushuncha bo'lish kerak odamda. So'z yodlab til o'rganilmaydi. Tushunchasi bo'lish kerak. Siz ana endi biror narsa qilayotgan deyishni bilasiz. Endi marhamat lug'atga qarang. Endi ish harakatni bildiradigan so'zlarni o'rganing. Masalan, aytaylik, siz hozir lug'atdan addihat so'zini topdingiz. Dam olmoq. Xo'p, dam olayotgan bola deyishni endi bugungi mavzuyimizdan kelib chiqib aytasiz. Addihayushi. Agarda o'sha dam olayotgan ayol kishiga bo'lsa, addihayushaya. Ko'pchilik bo'lsa, addihayushiya gapirishni bilasiz. Ko'rdingizmi? Tushuncha bo'lish kerak. Endi o'tgan zamonda gapirish qanday? Ya'ni dam olgan, chekkan, abet qilgan, o'qigan, ishlagan, qaragan. Buni ham o'ziga yarasha qonun qoidasi bor. Ana shu qonun qoidani tushuntirishdan oldin men bir narsani e'lon qilib qo'ymoqchiman sizga. Ya'ni bilasiz, rus tilini o'rgatish uchun Madadkor Us kanali bizda tashkil qilingan. Ana shu kanalga kiring. Obuna bo'ling albatta. Podpisatsiya degan tugmani bosing. Sababi bitta. Biz video dars qo'ysak, YouTube'ga kirishingiz bilan sizga xabar boradi. Siz bemalol keyin Madadkor Rusga kirib, rus tilini o'rganishda davom etishingiz mumkin. Shuning uchun ham biz bugun biz sizga chaqiriq qilmoqchimiz. Siz ko'rayotgan ushbu Us student kanali bo'ladimi? Madadkor Us kanali bo'ladimi? O'rganing, harakat qiling. Harakat qilgan odamga barakasini beradi Xudo albatta. Chunki aytganki, harakat sandan, barakati mandan. Yana bir e'lon Telegram orqali o'qitishim davom etyapti. Ya'ni mana bu ekranda ko'rib turgan mana bu telefonga qo'ng'iroq qiling.
Telegram orqali o'rganish niyatingiz bo'lsa, yakka-yakka o'rganish niyatingiz bo'lsa, albatta yozing Telegramda. Biz qonun qoidasini jo'natamiz. Siz albatta qayerda ekanligingizni yozing, chunki bu qonun qoidalar hamma joyga har xil. Biz jo'natamiz, ma'qul kelsa biz bilan bog'lanasiz. Aytib o'tganimda endi o'tgan zamonda qanday bo'ladi? Ekraningizda yana ikkita so'z hosil bo'ldi. Работать, курить. Работать so'zdan ma'no olib tashlaymiz. Endi ana shu qolgan moqdan qolgan so'zga vsh qo'shimchasini qo'shamiz. Aniqrog'i harf birikmasini. E'tibor bering, grammatikaga yondashmasdan tushuntiryapman. Работавш chiqdi. Endi unga o'g'il bola bo'lsa, uy, qiz bola bo'lsa ayani qo'ydik. Работавши, работавшая. O'zbekchasiga ishlagan degan so'z hosil bo'ldi. Kulit so'zida moqdan oldin i kelyapti. Endi bunga ahamiyati yo'q. Moqni olib tashlaysiz, i saqlanib qoladi endi. Vashani qo'shasiz, kurivsh. O'g'il bola bo'lsa, uy, qiz bola bo'lsa ayani qo'yasiz. Kurivshi. Kurivshaya. Chekkan degan so'z hosil bo'ldi. Muhtaram o'rganayotgan do'stlar, aziz rus tilini muxlislari, harakat qiling. Men o'rganolmayapman, yodimda qolmayapti degan fikrni o'zingizdan yo'qating. Ishoning o'zingizga. Nimaga? Ko'chada gapirib yurgan boshqa millat harakat qilganki o'rgangan. Bir kun harakat qilib o'rganolmasangiz, ruhan tushmang. Kurashing, o'zingiz ustida ishlang. Siz ham qo'lingizdan keladi. Ulardan kam joyingiz yo'q. Hozircha xayr deymiz. Ya'ni do svidaniya, ko'rishguncha. Hurmatli tinglovchi, ekraningizda ko'rib turgan ushbu raqamga Telegram oching va murojaat qiling. Shunda siz shaxsan Telegram orqali mendan individual dars olishingiz va rus tilini o'rganishingiz mumkin bo'ladi.